Lavhada ham boshqa turdagi jinoyatning tafsilotlarini ochiqlaymiz. Jizzax viloyatidagi ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan olib borilgan tekshiruvlarning birida fuqaro yonidan narkotik modda topilgan. Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan giyohvandlik moddalar bilan bog'liq qonun buzarliklarga chek qo'yishga qaratilgan tezkor tadbirlar davom ettirilmoqda. Xususan navbatdagi shunday tadbirda Jizzax shahrining Ittifoq mahallasida yashovchi 45 yoshli fuqaro qo'lga olindi. Xususan Do'stlik mahallasida xizmat vazifasini olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlarida ushbu shaxs shubha uyg'otgan. Shuning uchun u to'xtatilib, xolislar ishtirokida o'zi va unga tegishli Nexus avtomashinasi ko'zdan kechirilgan. Tekshiruv davomida avtolov salonida 20 gram marixuana giyohvandlik moddasi topilgan. Tadbir davomida 1979-yilda tug'ilgan ushbu shaxs xonadonida saqlayotgan jami 100 gram og'irlikdagi marixuana giyohvandlik moddasini o'z xohishi bilan ichki ishlar organlari xodimlariga topshirgan. Ajablanarlisi, ikki nafar farzandning otasi avval ham aynan shunday jinoyat uchun sudlangan. Ammo bundan o'ziga tegishli xulosa chiqarmasdan takror shu yo'lga qadam bosgan. Qonunni buzish esa javobgarlikka sabab bo'ladi. Bu kun Ma'mura Muhammedova, Jizzax.